Yana ovqatni tuzi kam. Keling, tuz qo'shib. Yo'q, уже pishib bo'lganidan keyin tuz solish keragi yo'q. Уже ta'mi boshqacha bo'ladi. Yo'q, нормально ovqat qilgin, iltimos. Yo, o'zim qilaymi ovqatni? Aka. Erkak boshim bilan. Baqirmang, qo'rqib ketyapman. San jim tursasin. Yo, agar ovqat qilishni bilmasang, birorta kursga bor. Bitta ovqatni tuzim deb shunchalikmi? Ovqat eng главный narsa. Bir kun uyda dam olaman, ertalab завтрак, обед ga обед, kechqurunga нормальный ужин qilib bersang bo'ladi-ku. Yo'q, tuzi esdan chiqib qolishi kerak, suvini ko'proq yuborishing kerak, yog' ko'p solishing kerak. Ovqatni nimadir qilib buzishing kerak. Rostdan-da, oyi. Normal ovqat qilsangiz bo'ladi-ku, doim tuzi past. Onani unaqa deyish mumkin emas, lekin menga yoqmayapsiz, oyi. Sizlar nega ekaninglar? Adam chuvonman, nima deyotganlarini rostdan ham chuvonman. To'ppa to'g'ri, o'g'lim, молодец. Bo'lmasa umuman qilmang. Bo'ldi, o'zinglarni bosinglar. Adamga ham, menga ham yoqmayapsiz, oyi. Tushunib qolgan bu ikkalasi. Rostdan ham deyapti. Agar ovqat qilolmasa, nimaga qiladi odam? Borib qilib Narsalaringni yig'ishtirdi, пожалуйста. Nima bu ovqat?